Shu yoriqmi? Shu arzimagan narsaga chaqirdingizmi? Qarang, bulbulni ketida yoriq-ku bu. Katta to'g'onga ya? Bu yorilsa tunda yorilardi, kecha. Siz bilasizmi buni kimlar qurganini? Sovet Ittifoqi, SSSR, esingizdami? Bu hali 100 yil turadi. Siz ham, men ham o'lamiz, to'g'on turadi. Hozir komissiya kelganda ham bidirlab bir narsalarni gapirib o'tirmang. Hozir bu yerga qum sepib qo'yinglar. Kelishganida uyat bo'lmasin. Ey, kel, qo'y, yur ketdik. Ishlarimiz boshdan oshib yotibdi. Shu Davidni bor-ku, tomi ketgan. Yoriq poriq deydi. Qara o'qituvchilarni. Shanbalik degandim, darrov chiqishdi. Bularga qur desang bor-ku. Ya, jinnimi bu bola? Ey, seni esing joyidami? Ularding-ku hozir. Hokim og'a, to'g'on yorilyapti. Biror nima qiling. Kechagidan keyin qo'rqib ketgan-da. To'g'ondan kelyapman. Joyida turibdi. 100 yilda ham miq etmaydi. Nima gapni tushunmayapsizmi? Odamga o'xshab gapiryapman-ku. Qishloqni suv bosadi, og'a. Voy, baqirma. Voy bola, sen vahima chiqaraverma. Mudir yonimizda turibdi. Qamatib yuboraman, ha? Tushundingmi? Tushundingmi? Bor uyingga. Nimalar deb valdirashadi ya? Qizlar, yigitlar, xola, tunda qishloqni suv bosadi, qochinglar.